Bolaligingdek. To'yib yig'lab ol. Borasan, mol, besh yosh turibdi. Dada kuyovingiz keldilar. Bora qol. Hozir Ya qattasana. ketyapman. Men Hozir. qaragin, nima yugurib chiqmaysan? Men vaqtda chiqmaysan. Dadam kelganlar. Assalomu alaykum, adajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Charchamayapsizmi? Aytmabsiz-da, o'zim kutib olardim. Yaxshi keldingizmi? Qani ilohi amin. Hammamizga insof bersin. Allohu akbar. Allohu akbar. Adajon. Ye, mani qizim, asal qizim. Voy. Mani qo'ynimga o'tirib oladi-ku. Yaxshimisan? Sog'indingmi mani qizim? Mani yaxshi ko'rasanmi? Sizni kim tuqqan? Siz. Kuyov. Qizingizni juda ham yaxshi ko'rasiz. Jiddi ham yaxshi ko'raman-da. Bu meni borlig'im, meni dunyoyim bu. Asal qizim. Agar mana shu qizingizni birorta nomard xafa qilsa nima qilgan bo'lardingiz? Bu nima deganingiz? Buni boshidan bir tola soch to'kilsa, dunyoga o't qo'yaveraman. Xafa qilganni tug'ilganiga pushaymon qilaman. Kekirdagini sug'urib olaman. Unda men ota bo'lib nima qilishim kerak? Qaysi dunyoga o't qo'yishim kerak? Kimni kekirtagini uzib olishim kerak? Men qizimni senga berayotganda baxtli qilaman deb va'da berganding. Endi-chi, xalqda maqol bor. Pichoqni avval o'zingga ur. Og'rimasa keyin boshqaga. Kuyov bola, meni qizim ham, meni borlig'im, meni ko'zimni nuri, qalbimni qo'ri. Erkak yaxshi otga bir qamchi. Amin. Dada.